Mana shu hozir o'tziq beradigan bemor OKLda eng og'ir turi bilan kasal bo'lgan. 20 yil davomida kasal bo'lib kelgan bu bemor. U hamma vrachlarga tanish bo'lib ketgan. Menman degan professor, nevrolog, menman degan professor psixiatrlar, menman degan YouTube'da eng zo'r prosmotlar bor vrachlarda ham qabulida bo'lgan. Va hech qanday bir zarrachalik ta'sir olmagan. Fivarin, Atarax, Grandaxin, Olzap, Quetiapin, menman degan siyoz antidepressantlar, selektiv ingibitorlardan ichgan va birontasi ta'sir qilmagan. Zarrachalik ham ta'sir qilmagan. Hammomga kelib ketsa 5-6 soatlab bir kunlab qolib ketgan. 2 kunda bir hojatga kirgan. Shu bemorda men 6 oy stressga tushib ketdim va 6 oy izlandim. Va bir kun aytdim, opa sizga mana shu sxema yordam beradi deb turib, biokimiyani qaytadan o'qib chiqib turib, bu sxema tuzdim, aytdim, shu yordam bersa beradi, bo'lmasam boshqa ilojingiz yo'q dedim. Boshqa hech kim sizga yordam bera olmaydi. Faqat Izraelga jo'natib operatsiya qilsa bo'ladi, xolos dedim. Bu shu desangiz Izraelda yana urush ham bo'lib turibdi. Nima desa bo'ladi? Bir oydan keyin opa menga telefon qilyapti. Doktor, men yaxshiman dedi. Men hammomda umuman qolib ketmayapman. Qo'llarimni yuvganim yo'q. Yuvsam bir marta yuvaman. Hamma qatori yuribman. Sizga rahmat deb yig'lab menga telefon qilib aytdi. O'dzivni tomosha qilinglar va men tabriklasanglar bo'ladi. Chunki men boshqa odamlarda ham bu narsani qo'llab ko'rdim va boshqa og'ir bemorlarga ham xuddi shunaqa rezultat ko'rdim. Tomosha qilinglar. Men Andijonga opezman. Mana Allohga behisob shukr, siz yordamingiz bilan 20 yillik nevrozda OKL turidan qutulyapman. Juda ko'p doktorlarga bordim Andijonda, Toshkentda, psixiatr, psixoterapevt, psixologlar bilan ishladim, lekin nima desam bo'ladi, ahvolim juda ham kundan kunga yomonlashib borgan edi. Mana hozir yaxshi bo'layotganimni oilamdagilar, bola farzandlarim, nabiralarim bilib, kundan kunga yaxshi bo'layotganingizni sezyapmiz deyishyapti. Umuman hech nimaga qiziqishim, hafsalam qolmagan edi. Yuragim siqilaverar edi. Mana hozir yana o'zimga kelib, ish joyimda ham, oilamda ham judayam qiziqishlarim katta bo'lib oldimga katta maqsadlarni qo'yishni boshladim. Rahmat doktor. Alloh sizni menga yo'liqtirganiga ming shukr. Kelajakdagi ishlaringizda faqat muvaffaqiyatlar tilayman. Menga o'xshagan bemorlarga beminnat yordam ko'rsatishingizni judayam istayman. Rahmat doktor.